Dadasi. Maftun kichkinada ozgina o'zini eplaydigan bo'lsin. Ha, keyin hamma joyga olib borasiz. Ha, Chet davlatga. Ha, chet davlatga ham birga boramiz, kinolarga boramiz. Xo'p. Hech bo'lmasa gapiradigan bo'lsin, Ha, ozgina uydagilar qarab turadi bunga. Ye. Mana shunisi ozgina katta bo'lsin, Maftun. Keyin aniq olib borasizmi? Ha, chet el ketdik. Har kun kinolarga boramiz. Keyin o'zim ustim demishdimman. Fitnessga boraman, kurslarga boraman. Ha, prosta 2 oylik-ku. Men qanday tashlab ketasan, hech bo'lmasa 1,5 yosh bo'lsin. Hay. Yo, ha, o'g'il xohlovdik-ku. Mana endi o'g'limiz ham bor, qizlarimiz ham bor. Shunisi ozgina katta bo'lsin. Olib borasizmi hay o'zi? Ha, 100%. Chet el. Har kun kinoga boramiz. Ozgina o'zini eplaydigan bo'lsin. Keyin faqat o'zimni ustimda ishlayman. Ha, kurslarga borasan, fitness. To'g'ri, chet elga chiqa olmadik, kinolarga ham bormadik, to'g'ri. Lekin 5-6 yildan keyin sanatoriyalarni yondiramiz, ma'qul ishonsa. Boring gapingizga ishonmayman. Ha, o'tiribsan-da uyda nima bo'ldi? U ham qiziq-ku.